men <mim> bitta sabab keltiraman e, endi to'g'ridan to'g'ri efirdan foydalanib biz yuz yil oliy ta'limdan ham ta'limdan ham islomni sug'urib oldik mm. islom ma'naviyatini sug'urib oldik mm. harom bilan halol to'g'ri yashashni sug'urib oldik biz biz gyoteni o'rgatdik lekin janob payg'ambarimizni hadislaridan keltirishga cho'chidik mana kecha kun uzda o'qigan bo'lsangiz yuqori palata raisi korrupsiyaga qarshi idoralararo respublika komissiyasini raisi bir hadisdan iqtibos keltirdilar ya'ni oh. pora bergan ham pora olgan ham bir xil jazoga mubtalo degan jinoyat oh. kodeksida ham shu hadisdan olingan ikki yuz o'ninchi ikki yuz o'n birinchi moddalar sanksiyasi bir xil bergan ham olgan ham shunga keltirganni kimdir yaxshi ma'noda kimdir to'g'ri kimdir boshqa ma'noda keltiryapti biz o'rganmadik biz islom ma'rifatini faqat imom gapirsin dedik dunyoviy bilim olganlar bundan gapirsa unga boshqacha qaradik nima bo'ldi mana hozir korrupsiya haqida gap gapiradigan bo'lsak agar biz oliy ta'limda nafaqat korrupsiyaga yo'l qo'yildi balki yosh kelajak avlodga korrupsiya o'rgatildi adolatsizlik o'rgatildi oliy ta'limdagi muammolar mana hozir ko'rsatildi binolar men kechirim so'rayman bizni ajdodlarimiz shu madrasalarda yarmigacha tuz chiqayotgan joyda qur'onni yod olgan to'qqiz yoshigacha yodlagan bular tuzatsa bo'ladi bular ko'rinish agar chiroyli bino bilan allomalar chiqadigan bo'lganda bilasizmi qancha hozir termiziylar chiqardi qancha buxoriylar chiqardi ta'limni sifati haqida adolatsizlik talaba keladi birinchi kursdan birinchi semestrni tugatadi birinchi semestr tugaguncha zavqu shovq bilan o'qiydi u kayfiyati zo'r adolatsizlikni ko'radida keyin yetti semestr o'qimaydi nimaga nima, nima uchun adolatsizlik tanish bilish ta'magirlik hozir ikki yildan buyon shu sakson foizga kamaydi natija katta agar yana ikki uch yilda oliy ta'lim bizda shu yaponiya yevropaga tenglashib qoladi mana hozir kamchiliklarimizni o'zimiz e'tirof etyapmiz yutuqlarimiz juda ko'p nima demoqchiman oliy ta'limni ma'naviy xastaliklariga barham berish kerak yaratuvchanlik kayfiyatida ishlash kerak hamma o'zini ishini qilishi kerak buning uchun rahbar shaffof bo'lishi kerak rahbar hisobdor bo'lishi kerak